Deputat va tadbirkor fermerman. O'zbekiston Respublikasida barcha mulk shakllarining teng huquqligi va huquqiy jihatdan himoya qilinishi ta'minlanishi qat'iy belgilanmoqda. Bu fuqarolar farovonligini oshirishga yo'naltirilgan. O'zbekiston iqtisodiyotini rivojlanishi mulkdorlar qatlamini kengayishiga xizmat qiladi. Konstitutsiyamizda ilk marotaba yer xususiy mulk bo'lishi mumkinligi nazarda tutilmoqda. Ushbu norma yangi konstitutsiyamizdagi haqiqiy inqilobiy yangiliklardan biri sifatida mulkchilik munosabatlaridagi bo'shliqni to'ldiradi. Yangilanayotgan bosh qomusimizdagi o'zgarishlarga befarq emasman. Sizlarni ham faol ishtirok etishlaringizni so'rab qolaman.